Sen cholga nima bor? Tezda joyingga o'tir. Nima eshitmayapsanmi? Yaqinlashma dedim, iltimos. O'sha joyda tur. To'xta boboy. Boboy, menmi boboy, a? Sen boboysan, xo'pmi? Muhtaram yo'lovchilar, men yangi kapitaningizman, xizmatingizdaman. Lekin mabodo mana bu politsiyachiday qahramonlik qilmoqchi bo'lsangiz, unda